Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bizlarga konditsionerlarimiz assortimenti kelgan. Xo'p, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tasi. 3 ta Grey, Artel, Immer, Ava. 2 million 200 ming so'mdanga berib yuboramiz. Xo'p, Hoffman katta motor, Olmoniya bu ham Grey firma. Uni 2,5 millionga berib yuboramiz. Arzonroq so'raganlarga Artel, Aux, Grey, bu LG, Chigo. Uni yerda bitta Artelimiz bor. Aksiya qilib turib 1 million 800 ming so'mdanga berib yuboramiz. Xo'p, undan ham qulay so'raganlarga LG'larimiz bor. 1, 2, 3. Bonusga mana 4. 1 million 600 ming so'mdanga berib yuboramiz. Xo'p, menga yangi kerak deganlarga mana yangi Aux'imiz bor. 300 dollarga berib yuboramiz. Baza narxida. Даже bazada ham bermaydi. 305 dollar bazada. Bizda 300 dollar. Xo'p. Yana bizda стоячий konditsionerlarimiz bor. 25 talik. 400 dollarga beramiz buni. Kimda kimga kerak bo'lsa, bizga aloqa chiqaveradi. Bizni kuzatishda davom eting. Xudo xolasa, yangiliklar bundan zo'ri bo'ladi.